Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Yangi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz yetib kelgan. Videoga albatta laykni bosib, do'st birodarlarga albatta jo'natib qo'yinglar. Albatta kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Yangi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz yemini yeb turgan, bemalol qurbonlikkacha ozgina yemlab tursanglar, Xudo xohlasa yaxshi baraka qiladigan yaxshi qo'chqorlarimiz kelgan. Imkon qadar narxlarini ham chiroyli qilib qo'yib beramiz. Mana qo'chqordan haqiqiy polvonlari kelgan. Bu yerda 8 bosh birinchi partiyaga puli yengil variantdan so'ragan aka ukalarga 5 million, 5,5 million narxlar yo'q. Bular Xudo xohlasa hammasi yemini yeb turgan, chiroyli yemini yeb turgan holatda yana ozgina o'sha qurbonlikkacha chiroyli boqsanglar, Xudo xohlasa chiroyli baraka qilaveradigan polvon polvon orqa oldilari kelishgan yaxshi qo'chqorlar keladi. Soni 8 ta akalar. Доставка xizmati vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandgacha бесплатно yetkazib beramiz inshaalloh. Xo'p, bularda akalar bo'ylari 75 dan baland, 75-80 gacha. Yedishlari, sog'liklari hamma yo'q joyida, bir hafta 10 kunga yana garantiyasi bor, beijozat. Mana qo'chqorlar ko'rib turibsizlar, inshaalloh puliga arziydigan. Narxi akalar 5 million, 4 million 800 ham yo'q, bir joyga доставка xizmati ichida 4 million 600 ming so'mdan akalar yetkazib beramiz Xudo xohlasa. Albatta videoga laykni bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Albatta bu fikrlaringiz biz uchun qiziq. Nimagaki bu kanalni rivoji uchun, bu kanalni rivojlantiradigan ham siz obunachilar. Xudo xohlasa fikrlaringizni qoldiring. Yana videolarga laykni bosib, albatta obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana qo'chqorlarimiz bu yerda soni 8 ta, qaytarib o'taman. Oyoq qo'llari juda chiroyli holatda, badanlari ham go'zal, yemini yeb turgan, behijolat ozgina yemlasangiz chiroyli yetiladi. Mana shularni ham bemalol hozir bitta chiroyli haqiqiy ehsonlariga, qanaqadir ehsonlarga bemalol ishlatsangiz bo'laveradi. Yana aloqa chiqasizlar, Xudo xohlasa nomerlarimiz 99 488 26 31. Manzilimiz Namangan viloyati, Tepaqo'rg'onda turibdi qo'ylarimiz akalar. Xudo xohlasa aloqaga bemalol chiqaverasizlar, 24/7 aloqadamiz inshaalloh. Bo'ldi, vaqt ham bo'ladi.